Assalomu alaykum aziz obunachilarim, Begoyim oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun sizlarga kuz ne'matidan bo'lgan behidan murabbo tayyorlashni ko'rsatib beraman. Marhamat, tomosha qiling. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlab olamiz. Birinchi navbatda 2 kilogramm behini ustlarini tozalab yuvib olamiz. Mana yuvib tozalab oldik. Endi buni ikkiga bo'lib, ichidagi urug'laridan tozalab olamiz. Beh qattiqroq bo'lgani uchun albatta ehtiyot bo'lib ichidagi urug'larni tozalab olish kerak. Mana tozalab oldik. Endi barcha behlarni barak shaklida kesib, kubik shaklida to'g'rab olamiz. Bizga yana 1 kilo 700 gramm shakar kerak bo'ladi. 1 dona limon ham ishlatamiz. Limonimizni mayda bo'laklarga bo'lib olamiz. Endi qiyom tayyorlashga o'tamiz. Tegi qalinroq idishimizga 2 kosa shakar va 1 litrda suv solinadi. Agar suv kamlik qilsa, yana yarim litr suv solib olish mumkin. Gazni yoqib, shakar eriguncha qiyomni 10 daqiqa qaynatib olamiz. Ustidan to'g'ralgan limon bo'laklarini ham solib olamiz. To'g'ralgan behlarni ham sharbatga qo'shamiz va 15-20 daqiqa mobaynida bir oz pishguncha qaynatib olamiz. Juda ham qattiq pishirib yubormang. Birozgina pishgandan keyin behlarni tog'orachaga ko'tarib olamiz. Sirupni mustaqil holatda quyilguncha qaynatib olinadi. Taxminan 20-25 minut mobaynida sirup qaynatiladi. Quyilgan sirup ustiga behlarni qaytadan solamiz va rangi chiroyli bo'lib qizarib pishguncha qaynatib qo'yiladi. Mana azizlarim, ancha murabboyimiz tayyor bo'lib qoldi. Ranglari chiroyli holatda quyilib, qiyom holatiga kelib oldi. Endi buni sterillangan bankalarga solamiz va qopqoqni yopib, qishga olib qo'yamiz. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ring. Bunday shifobaxsh bo'lgan behi murabbo sizga ham albatta yoqadi. Kelasi videolarni kutib qoling. Kelasi videolargacha g'oyibona didor qadar sizlar bilan xayrlashib qolaman. Xayr, omon bo'ling.